Muhammad Siddiq Mansur Bekov yakın tariximizda Sag'ir Boyvachcha nomi bilan yod etiladi. U 1875-yil Farg'ona viloyatining Oltariq tumaniga qarashli Xangis qishlog'ida tug'ilgan. O'ziga to'q dehqon xonadonida ulg'aygan Muhammad Siddiq Qo'qonda madrasa ta'limini olib qaytgan. So'ng ota-bobolari kasbi dehqonchilik bilan shug'ullanib, el orasida Sag'ir Boyvachcha nomi bilan taniladi. Tanti, odil va saxiy boylardan bo'lib, elning nazariga tushadi. Ko'pning duosini oladi. Mansurbek Muhammad Sodiq keyinchalik Sag'ir Boyvachcha degan nom bilan tarixda qolgan inson. U kishi dastlab o'sha o'zini qishlog'ida ta'lim oladi, keyin Namangandagi Qo'qon shahridagi madrasalarda ta'lim olib, qishlog'iga qaytib, o'sha otasidan, bobolaridan qolgan katta yerda dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Lekin shunchalik bir barakasini bergan ediki, juda tezda tanilib ketadi. Sababi u kishining o'zini tabiati, saxiyligi bor edi. Hech bir kishi bir sag'ir yoki bo'lmasa yetim, yesirlarni ko'radigan bo'lsa, bir asosiy qismini sadaqa, bir xayrga sarflar edi. Shu uchun ham nomi demak boy sifatida elning og'ziga tushadi. Men Muhammad Said Mansurbekov, Sag'ir Boyvachcha ne katta qizlari Obidaxon, Obida xola rahmalini nevaralari bo'laman. Sag'ir Boyvachchani Rizvon bibi degan oilasi bo'lgan, shu Rizvon bibi oilada Obida xola degan mana enam, Ozoda xola, uning singillari va o'g'illari Mavlon tog'a rahmalilar o'g'illari bo'lgan. Sag'ir Boyvachcha deyilishiga sabab otasidan erta yetim qolgan ekan. Shuning uchun Sag'ir deb, Sag'ir Boyvachcha deb nom qo'yishgan ekan. Shu nom qo'yilgan ekan. Shu qishloqda o'sib ulg'aygan, insonlarga yordam qilgan. 1916-yil xalq boshiga ish tushib, aksar kambag'al insonlar Chor Rossiyasining sovuq o'lkalariga mardikorlikka yuboriladi. O'sha vaqt boylardan bo'lgani uchun Muhammad Siddiq Mansurbekov o'zining o'rniga odam yollab jo'natishi ham mumkin edi. Biroq u bunday qilmaydi. Aksincha, o'zi ularga bosh bo'lib yo'lga otlanadi. 1917-yilgacha Rossiyaning o'rmonlarida qarag'ay kesib, inqilob tufayli qishloqdoshlari bilan vatanga qaytadi. Tarixdan ma'lum mardikorlikka olish voqeasi bo'lgan, ya'ni imperiyaning o'sha Turkistondan juda ko'plab yuz minglab odamlarni front ortiga mehnatga chaqiradi. Shunday paytda Sag'ir Boyvachcha bu ro'yxatda bo'ladi va u imkoniyati bor deb o'zining nomiga bitta emas, uchta odamni jo'natishga, lekin u tabiatidan kelib chiqib Farg'onadagi o'sha mardikorlarning ichiga o'zi ham kiradi. Maqsad rus tilini bilardi va o'sha tilni bilmaydigan oddiy o'sha kambag'al dehqon bolalarini, demak, u yerda o'sha Rossiya o'rmonlarida qiynalib qolmasligi uchun o'zi rahbarligida borib, o'rmon kesib, shu yerda bu xalq tomonidan juda bir hurmatini yana ham oshishiga olib keladi. Shu yildan Qo'qon shahrida yashab, Sho'roi Islom jamiyatiga a'zo bo'ladi. Shu bobom to'g'risida ma'lumot izlab, shu o'sha Soyuz davrida ham shu yo'q bo'lib ketgan deyishgan, lekin u to'g'risida ma'lumot hech kim bilmagan. Surishtirganmiz. Endi o'sha 90-yillar, 80-yillar bo'lgan bo'lsa, ko'p insonlardan surishtirganman, shu ma'lumot bo'lsa beringlar. Qanday bo'lgan, shu odam qayerga ketgan, kim olib ketgan, taqdiri to'g'risida qiziqqanman.
Lekin hiç ma'lumot olmaganman. Mana 2015 yıllari Toshkent shahrida joylashgan Qatag'on qurbonlari muzeyiga borib, shu muzeyni tomosha qilganim borganimizda o'sha jurnal nimasiga xat yozgan edim, shu mashinalar sag'ir bo'yvocha to'g'risida bir ma'lumot bersalaringiz deb. Endi yillar o'tib, o'sha ma'lumotni oqtarishib, izlashib, menga xat keldi. Bu inson to'g'risida ma'lumot yo'q deb. Lekin shu Bahrom aka degan inson o'sha yerda ishlaydi, o'sha odam bu ma'lumotni eslab qolgan ekan, yillar davomida izlagan. İzlab, oqtarib, shu arxivdan, boshqa arxivdan shu ma'lumotni topib, keyin bizga yetkazdi. Endi bu ma'lumotga qaraganda bobomizni mana rasmlari shu bitta rasm, shu rasm qolgan, mana shu rasm boshqa bu inson to'g'risida insonda fotosuratlari yo'q. Bu 1930 yillarda tushgan rasmlari. Endi bu ma'lumotga qaraganda bu inson Qong'iz qishlog'ida tavallud topgan, shu dehqon oilasidan bo'lgan. O'shda o'sgan, ulg'aygan. 1917 yil noyabr oyida Qo'qon shahrida Turkiston muxtoriyati e'lon qilinganida bu hukumat tadbirlarda faol ishtirok etadi. 1918 yilning bahorida Turkiston muxtoriyati hukumati sovetlar tomonidan shafqatsizlarcha qonga botirilganda Qo'qon shahrida bo'lib, qizil askarlarning mislsiz vahshiyliklariga guvoh bo'ladi. Bolsheviklarning naqadar 200 damachi yovuz va pastkash basharasini ko'radi. Qaytib kelgan paytda allaqachon Turkiston muxtoriyati e'lon qilingan Qo'qon bir juda bir shavqli bir holat edi. Shunday paytda Sag'ir Boyvachcha ham Qo'qon shahrida qolib, o'sha muxtoriyat tadbirlarida faol ishtirok etadi. O'zi Shuroy Islomga kiradi va Jadid taraqqiyparvarlarining yonida kamarbasta bo'ladi. Lekin Qo'qon shahri sovetlar tomonidan, bolsheviklar tomonidan qonga botirilgandan ko'rgandan keyin bu odamning o'sha sho'rolarga nisbatan nafrati avvalgidan ham baland oshadi va natijada Murodilboy o'sha Turkiston muxtoriyatining vakili Beshbola qishlog'ida qurultoy o'tkazib xalqni endi yo hayot yo mamot, endi yo urushib halok bo'lamiz yoki bo'lmasa sovet davlatiga demak xizmatiga kiramiz. Lekin bizga er sifatida o'lish ota bobolarimizdan bir nima, balki muzaffar bo'larmiz degan gapni aytadi. Qishlog'imizda yillar o'tib shu ocharchilik bo'ladi. Shu ocharchilik bo'lganda insonni onasi aytadiki, bu qishlog'imizni bori ham, qishlog'imiz yo'g'i ham bu shu biz qishloqda qishloqda aholisimiz, insonimiz. Shuning uchun qo'limizdan kelgancha shu yordam qilaylik qishlog'imizga. Shu ocharchilikdan olib chiqishimiz kerak deb da'vat qiladi onasi. Shunda qishloqda shu Guzar degan joyi bor. Guzar degan joyda katta dashqozonlarga ovqat qilishib shu mahalladan har bitta xonadondan inson kelar ekan, kelganda shu qo'lda idishi bo'lar ekan, shu idishida ya qaysxonadansan, kimni bolasisan, kimni qizisan deganda shu palonchi palonchini desa, shu kattalar ham bo'lgan. Oilasida endi nechta? 3ta, yillik 4ta deganda shunda bir cho'michdan ovqat quyib berib, shu kishi boshiga bir cho'michdan agar oilasida 4ta bo'lsa, demak 4 cho'mich ovqat quyib berganda shuna qilib endi yosh katta insonlarni aytishga qaraganda yo bir yillik qishdan olib chiqqan, yo ikki yil qishdan olib chiqqan xalqda. Murodilboy Sho'royi Islom jamiyati nomidan Farg'ona qishloqlariga o'z odamlarini yo'llab, hammani yalpi qo'zg'olonga chaqiradi. Jumladan Beshbola qishlog'idagi yig'ilishida Sag'ir Boyvachcha ham ishtirok etadi.
Muhammad Siddiq qurultoydan so'ng Hangizda butun boyligini sarflab 50 nafar yigitni ot imkoniyati qadar qurollar bilan ta'minlaydi. Ularni to'ychi qo'rboshi rahbarligida kurashga safarbar etadi. Sag'ir boyvachcha 1920-yilgacha 1 yildan ortiq vaqt davomida 200 odami bilan Muhammad Aminbekning xizmatida bo'lgan. Muhammad Siddiq Mansurbekov Muhammad Aminbek mahf etilganidan so'ng Sher Muhammadbek bilan ham yaqin aloqada bo'lgan. 2 yilga yaqin bu yurgandan so'ng 20-yilga kelib, ya'ni Muhammad Aminbek shahid bo'lgandan keyin Sher Muhammadbekning qo'lida ham bir necha muddat bo'lganda Sher Muhammadbek aytadi, "Sag'ir, sen bizga ham keraksan, lekin elga ham keraksan. El juda bir nima ahvolga qoldi. Shu uchun sen demak borib qishlog'inga ketganing yaxshi. Biz balki qola olamiz, balki shahid bo'lamiz, balki hijrat qilamiz" degan gapni aytadi. Shundan so'ng demak qishloqqa kelib u o'zini yerida dehqonchilik qilib ishlay boshlaydi. Endi buni bu narsani shu qishlog'imizda yosh kattalar o'sha Soyuz paytida ham biz to'y hashamlarga borsak chaqirishib, men o'zim yosh bo'lsam ham lekin yosh katta shu bobolar chaqirib olib oldiga o'tirgizib qolganlarga aytardi. "Sen bilasanmi bu inson kimi nabirasi? Bilishgin, agar bilmasang bilishib olgin. Mana shu bobosi mana shu qishloqda ochachilikdan olib chiqqan. Shu inson bor ekan, mana shu ko'pchiligimiz tirimiz, tirik qolganmiz. Sallar borsanlar" deb shu qolganlarga da'vat qilardi. Endi o'shanda shu insonlarga yordam qilayotganini eshitib, shu bizni qishloq emas, boshqa qishloqda aholisi ham kelgan. Endi atrofdagi qishloqlardan kelib shu tirikchilik qilishgan ekan. Degan ma'lumotlarni men o'sha qishlog'imizdagi chollar, o'sha bobolardan, o'zimi enam Rahmalidan eshitganman. O'sha Rizvon bobo enam men yoshligimda shu ko'zlari ko'rmay qolib, oyoqlari yurmay qolib, o'sha ham ko'p narsalarni menga aytib bergan, mana shu narsalarni aytib berardi. Qanday qiyinchiliklar ko'rishgan. Endi o'sha Soyuz paytida shular qatag'on bo'lib ketganini surishtirganmiz-u, lekin bu to'g'risida bizga ma'lumot bermagan. Ma'lumot ola olmaganmiz. Bilsa ham, bo'lsa ham, lekin berilmagan. Endi buni sir tutganmi, qanday sir borligini endi bizga noma'lum. U o'z yigitlari bilan Qizil armiyaga qarshi faol kurash olib boradi. Yigitlarning shiddati va jasurligi bilan butun Farg'onada taniqli insonlardan biriga aylanadi. Qizil armiyaning beayov qirg'inlari oqibatida aksar qismi yoshlar bo'lgan safdoshlarning halok bo'lishi, oddiy aholining ikki tomonlama iqtisodiy zulm ostida qolayotgani uni tashvishga solar edi. Natijada 1921-yilning boshida bolsheviklarning avf e'lonidan so'ng Sag'ir boyvachcha o'z yigitlari bilan qurollarni topshirib, tinch hayotga qaytadi. Biroq ko'p o'tmay sovetlar o'z va'dasida turmasdan uni bosmachilar tarafida jang olib borgan deb qamoqqa oladilar. 2 oy davomida hibsda saqlangandan so'ng sulh vaqtida ishtirok etgan Turkiston hukumatı vakillarining aralashuvi bilan ozodlikka chiqishga erishadi. Endi eng qiziq hodisa Muhammad Aminbek o'sha shahid qilingandan keyin uning ayoli Saodatxon butun elga nomi ketgan eng go'zal bir ayol bo'lgan va unga albatta o'sha Saodatning oldiga qurboshilar yosh o'sha davogar qurboshilar birimizni tanla degan ma'noda oldiga fikrini so'rashadi. Shunda Saodat hech ikkilanmasdan ancha yoshi katta bo'lgan o'sha Sag'ir Boyvachchani yoki Muhammad Sodiq Mansurbekni tanlaydi. Shunda
savol berishadiki nimaga bu agar Muhammad Aminbek bilan qiyoslash mumkin bo'lsa, oralarında bitta shu inson bor. Shu inson ham molini, ham jonini demak tikib el uchun yurgan odam. Shu uchun men shu odamni tanladim degan gapni aytadi. Bu ham demak o'sha Sag'ir Boyvachchani qanchalik o'sha gapiga, bu u haqdagi ta'riflarning qanchalik haqligiga bir jonli misol bo'ladi. Muhammad Siddiq Mansur Bekov Xangizda o'zining yerlarida dehqonchilik qilib, oilasini tebrata boshlaydi. 1927-yil yer islohotlari bahonasida uning 130 tanob yeri, 2 xo'kizi, 2 sigiri, 1 oti va tegirmoni davlat foydasiga musodara etiladi. Aslida Muhammad Siddiq o'zida bir uy, bir tanob bog' va bir sigirni qoldirib, barcha mulklarni o'z ixtiyori bilan topshirgan edi. Shu tufayli ham uni quloqqa torta olmaydilar. 20 yildan boshlab o'zini dehqonchiligi bilan shug'ullanayotgan Sag'ir Boyvachchani uyi yana o'sha yerdagi o'sha yetim yesirlar yoki musa o'sha yordamga muhtojlarga yordam qo'lini cho'zib faoliyatini boshlaydi. Biroq 1927-yilda o'sha go'yoki islohotlar deb bir yerdor insonlarni yerini, mulkini tortib olayotgan paytda Sag'ir Boyvachcha o'zining 130 tanobdan ortiq yeri, otlari, mollari, ho'kizlari, qo'shlari, tegirmonlarini shu paytgacha yig'ib qo'ygan edi. Oldingisini hammasini sotib yuborib, bularni hammasini davlatga o'z ixtiyori bilan topshiradi va o'sha quloq bo'lishdan hech qanday ma'no qolmaydi. Kichkinagina bog'i bilan yana dehqonchilikni boshlaydi. 1929-yil 1-2 iyun kunlari Hayit bayrami munosabati bilan tog'dan yormat mahsum yigitlardan bo'lgan Qirg'iz begalit devona keladi. Muhammad Siddiq Mansurbekov sobiq safdoshini uyiga choyga taklif etadi. Yaqin qarindoshlardan iborat 9-10 kishilik guruhda begali yana bosmachilar degan gap g'imirlab qoldi. Iloji boricha shaharga tushmanglar. Itlar yana provokatsiya qilmasin. Tinchgina uyda o'tiringlar deydi. Choydan so'ng mehmonni sekin kuzatishib, hamma tarqaladi. Afsuski bu vaqti kech bo'lgan edi. 1929-yil 13-iyun kuni qariyb 70 yoshga kirganiga qaramay, Muhiddin Madaliyev nomli kimsa bu gaplardan xabar topib, qo'shib chatib kerakli tashkilotga yetkazadi. U go'yoki Xangizga qizi Xubbunisonikiga borganida Qirg'izdan bir otliq kelgani va sobiq qo'rboshilarning gurungiga guvoh bo'lganini yozadi. 1929-yil 16-iyun kuni 5 kishiga nisbatan O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi Jinoyat kodeksining 66-78 moddalari qo'llab qamoqqa olishga qaror qilinadi va shu kunning o'zida barchasi hibsga olinadi. Endi bu inson to'g'risida shu yoshligimizda eshitardi, buvimlar aytib berganda 6 yoshligida otasini shu qizil armiya askarlari hibsga olib uylardan olib chiqib ketadi. Shunda o'sha enam sinisini qo'liga ko'tarib bir necha nimagacha kuzatib borgan. Shunda endi aytishlar enam aytib berardi, "Men sizlardan roziman, meni kutmanglar" deb aytgan deydilar. Shunday paytda 29-yilning hayit paytida tog'dan bir begali devona degan o'zi bilan o'sha istiqlolchilik kurashida kurashib yurgan bir sobiq safdoshi qishloqqa engan ekan, hayitga kelgan ekan, shunda bir choy taklif qiladi. Sag'ir o'zining uyida Sag'ir Boyvachcha va bu 5-4 kishilik nimani o'sha bir choyni bir nimani zudlik bilan tashkilotga, o'sha sovet tashkilotlariga
xavfsizlik tashkilotlariga yetkazadi, tuhmat bilan qo'shib, go'yoki bular yana bir istiqlolchilik, aksilinqilobiy tashkilot tashkil etmoqchi deb va shundan so'ng 5 kishi qamoqqa olinadi Xangizda. Muhammad Siddiq Mansurbekov ortidan ayollari 35 yoshli Rizvon bibi va 27 yoshli Saodat xonimlar, 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan 3 nafar o'g'li, 9 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan 3 nafar qizlari qon yig'lab qoladilar. Ikkinchi odam Xangizlik 56 yoshli Usmon tog'a Ishaqov edi. 1929-yil 21-sentyabr kuni so'roqda Usmon tog'a o'zining 1919-yil Aliyor qurboshi uchun xirmonchi, soliq yig'uvchi bo'lib xizmat qilgani, Aliyor qurboshi o'ldirilgach 3-4 yil davomida ko'kterak atroflarida yashirinib yurgani hamda qaytib kelgach qo'lga olingani va Farg'ona okrug sudi tomonidan 22 tanob yeri, bir oti, bir ho'kizi va uyi musodara etilib, 10 yilga qamoqqa hukm etganini aytadi. Faqat 1928-yilning oxirida qishloqqa qaytib kelganini bayon qiladi. 36 yoshli Xangizlik Rahmatali Umaraliyev ham qamoqqa olinib, uning ham ayoli, 3 yoshli qizi Xurubibi, 1,5 yashar o'g'li Haydar Alilar qolib ketadi. Rahmatali Umaraliyev so'roqda 1919-20-yillar Qoraboy qo'rboshida yigit bo'lgani, 1921-yil bolsheviklar avfiga ishonib, Sag'irboyvachcha bilan qurollarni tashlaganini, biroq ko'p o'tmay qamoqqa olinib, aybsizligini isbotlab, ozodlikka chiqqanini aytadi. Sag'irboyvachchaning uyidagi yig'inda ishtirok etmaganini va unga qo'yilayotgan jazoga hech qachon rozi bo'lmasligini ma'lum qiladi. Shu kuni Rahmatali Umaraliyevning 24 yoshli ukasi Navro'zali ham qamoqqa olingan edi. 54 yoshli Xangizlik dehqon To'rabek Madaminbekov esa so'roqda o'zining hech qachon Sovet hukumatiga qarshi turmagani, balki tog'asi Muhammad Siddiq Mansurbekovning maslahati bilan kolxoz foydasiga o'zining 40 tanob yeri, qo'sh ho'kizi va sigirlarini topshirganini aytadi. Tog'asining uyida yig'in bo'lganidan esa xabari yo'qligini aytadi. So'roqlar davomida qancha qiynoqlarga qaramay, biror kishi o'zining aybiga iqror bo'lmaydi. Aksincha hammasi ularga nisbatan g'arazli bo'xton bo'lganligini isbotlab berishga harakat qiladilar. Mana hozirgi kunda shu Sag'irboyvachchani oilalari o'sha qizlari, ikkita qizi, bitta o'g'li o'sha Xong'iz qishlog'ida tug'ilib, o'sib, voyaga yetib, o'sha insonni mana bu nevaralari bo'lamiz. Hozir hammasi o'sha Xong'iz qishlog'ida yashashadi. Ikkinchi oilasidan bo'lsa, ikkita o'g'li, bitta qizi bo'lgan, ular bo'lsa Marg'ilon shahrida yashab o'tishgan. Hozir o'sha nabiralari, nevaralari, avlodlar o'sha Marg'ilon shahrida yashaydi. Shu paytgacha mana endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Mana insonni qishloqda, bizning qishlog'imizda inson to'g'risida shuncha yillar davomida xalq asosiysi asosiysi xalq shu insonni yaxshi odam deb bilib kelgan. Lekin zamonda zayligiga insonni nomi qoralangan. Qoralanib shu Sovet hukumati davrida otuvga hukm qilinib, otib tashlangan. Taassufki, har bir davrda, har bir jamiyatda bo'lgani singari o'sha paytda millatdoshlarimiz orasida ham sotqin va xoinlar yetarlicha edi. 1929-yil 12-iyulda o'zicha shura faoli bo'lgan Xangizlik 38 yoshli beva ayol Qurbonbibi Salimova, Sag'irboyvachcha va uning safdoshlari Sovet hukumati siyosatiga qarshi kurash olib borayotgan qo'rboshilar ekanligi haqida guvohlik beradi va ulardan biri Rahmatali Umaraliyev o'ziga nisbatan yomon qarash qilganini bildiradi. Bor yo'g'i mana shu ikki tuhmat ortidan 1929-yil 29-sentyabr kuni Muhammad Siddiq Mansurbekov boshliq 5 kishiga nisbatan
yormat mahsumga yordam berish niyatida aksil inqilobiy tashkilot tuzgan deb ayblov e'lon qilinadi. 1930-yil 25-yanvar Qo'qon shahridagi uchlik hay'ati hech bir jinoyati isbotlanmagan qo'shtirnoq ichidagi aybdorlarning bor mol mulklarini musodara etib, Muhammad Siddiq Mansurbekov, Usmon tog'a Ishoqov va Rahmatali Umar Aliyevlarni otuvga, Navruz Ali Umar Aliyev hamda To'rabek Muhammad Aminbekovlarni 3 yildan Sibirga surgun etishga qaror qiladi. Sahar bo'yicha uylari o'sha guzar degan joyda bo'lganda, atrofi katta tam paxsa bilan o'ralgan bo'lgan uylari. Devori. Hovlisi o'sha hovlisining atrofi baland paxsa bilan o'ralgan bo'lgan. Endi paxsalar qishloqlarda 5-6 paxsa bo'ladigan bo'lsa, uni paxsasi tam 7 mi 11 paxsa bo'lganda, uni katta bo'lishiga sabab o'sha uyga paxtalarda o'sha atrofda o'sha paxta ekilgan ekanda, o'sha paxtalarda yig'ishtirib o'sha uy o'sha hovlisida saqlaganda, endalik ichki hovli, tashqi hovli bo'lgani uchun ishatda saqlagan. Endi hozir o'sha o'g'li yashagan uy bor. Agar endi men ancha yillar bo'ldi bormaganimga, lekin o'sha hovlisi bo'lsa, hovlisidan bir 500 metrmi narroqda yana bitta hovlisi bor edi. Agar buzib tashlashmagan bo'lsa, o'sha sag'ir bo'yicha o'sha eski qanday qilib qurgan bo'lsa, o'sha ayvonlari bilan, eski aliqa naqshlari bilan hovlar bor edi. O'g'lini uyida bu. Agar buzmagan bo'lsa, buzib tashlamagan bo'lsa, hozir o'sha nimalar bor. Shu o'sha paxsani hozir endi o'sha qishlog'imizda o'sha hovlisini joyiga nimasi bor. Paxta punkti bilan pilla punkti qilingan, hozir pilla punkti buzilib ketgan, lekin paxta punkt bor. Yaqin-yaqingacha o'sha devorning bir qismi bor edi. Yaqinda 5 yilmi 6 yil bo'lsa kerak, yaqinda buzishdi o'sha mana paxsani. O'sha ekkan chinorlari bor edi, u chinorlar ham 100 yillik chinorlar edi. 1930-yil 29-yanvar kuni Muhammad Siddiq Mansurbekov, ya'ni Sag'ir Boyvachcha, Usmon tog'a Ishoqov va Rahmatali Umar Aliyevlar Qo'qondagi maxsus obyektda otib tashlanadi. 2022-yili O'zbekiston Respublikasi hukumatining qaroriga muvofiq shu insonni Sag'ir Boyvachcha nomlari oqlandi. Biz bundan mamnunmiz, bundan xursandmiz, shu Toliyevlar oilasi, nafaqat biz, butun qishloq, chunki bu narsani ko'pchilik gapira olmasdi. Gapira olmasdi, mana endi hammamizga ayon bo'ldiki, bu inson qilgan ishlari, bu inson o'zini qishlog'i uchun, o'sha o'zbek xalqi uchun jon bergani, bu inson uchun, o'sha qishloq uchun yashagani mana namoyon bo'ldi. Bu ishda asosan o'sha Sag'ir Boyvachchaga qilingan tuhmatlar, u kishidan savol so'roqlar, u kishiga berilgan arqa turli xil chaquvlar va oxirgisida esa otuvga hukm qilingan haqidagi qaror va yaqinda shu oqlanishi haqidagi qarorlar ifodasini topgan. Bu Sag'ir Boyvachchaning jinoyat ishi go'yoki. Aslida Sag'ir Boyvachchaga tuhmat va buxtondan iborat bo'lgan bir ish. Mana shunday demak, millatimizning qahramonlaridan bo'lgan inson Muhammad Sodiq Mansurbekov Sag'ir Boyvachcha haqidagi tuzilgan ish mana shu shundan iborat. Bu mirishkor dehqonlarning shurolar mamlakati oldidagi yagona aybi, elning oldidagi obro'si va ularning olchoq mafkurasiga ishonmaganidir edi. Bolsheviklar xalqning ilg'or qismiga aql zakovat bilan bas kela olmagach, jismonan yo'q qilishga kirishadilar. Sho'rolar hukumatining qatag'on siyosati ana shunday ayanchli va shafqatsiz edi. Natijada o'zbek qishloqlaridan
azali dehqonchilik an'analarini bilgan 100 minglab mulkdor qo'lgul dehqonlar mahv etiladi. Ularning qanchalik bosmachi bo'lgan bo'lmaganliklari esa bor yo'g'i qirg'in uchun bahona edi xolos.